Assalomu alaykum, Oshxona Arya kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan mazali bo'lgan o'zbek moshxo'rda sho'rvasini birgalikda tayyorlaymiz. Moshxo'rdaga kerakli bo'ladigan mahsulotlar: 200 gram mol go'shti, 1 dona sabzi, 1 dona bolgarskiy perets, 1 dona kartoshka, 1 dona piyoz, 1 qoshiq tomatniy pasta, 50 gram mosh va guruch, o'simlik yog'i, tuz, ziravorlar va ko'kat kerak bo'ladi. Mahsulotlarimizni hammasini videoda ko'rsatilgandek to'g'rab olamiz. Qizib turgan qozonga o'simlik yog'ini quyib, qizdirib olib, go'sht qovurishni boshlaymiz. Go'shtdan keyin sabzavotlarimizni har birini 2-3 minutdan qovurib olamiz. Endi tabga ko'ra tuz, 1 qoshiq tomatniy pasta va tabga ko'ra ziravorlarni qo'shamiz. Mahsulotlarimizni yaxshilab aralashtirib, keyin yuvilgan moshni qo'shamiz. Keyin qaynagan suv solib, mosh donalari yorilguncha past olovda qaynatib qo'yamiz. Mosh donachalari yorilgandan keyin guruch solamiz. Keyin past olovda guruchimiz pishguncha qaynatamiz. Mana moshxo'rdamiz ham tayyor. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni va obuna bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha. Assalomu alaykum, Oshxona Arya kanaliga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan uzun garmdoridan somsa tayyorlaymiz. Buning uchun bizga 400 gram farsh, 5-6 dona uzun dungan garmdori, xohlasanglar achchig'ini yoki shirini ishlatishingiz mumkin. 1 dona piyoz, 1 dona tuxum, tayyor qatlama xamir yoki bo'lmasam oddiy o'sha somsani xamirini ishlatishingiz mumkin. Tabga ko'ra tuz va ziravorlar kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib garmdorlarimizni 2 ga bo'lib olamiz. Keyin garmdorlarimizni yaxshilab yuvib, urug'larini tozalab tashlaymiz. Agar garmdoringlar achchiq bo'lsa, 2-3 soatga sovuq, tuzli suvga solib qo'yamiz. Endi piyozimizni mayda-mayda qilib to'g'rab olamiz. Agar sizlarda misorobka bo'lsa, piyozni misorobkadan o'tkazib olsanglar, undan ham yaxshi. Endi farshimizga maydalangan piyozimizni solamiz. Endi tuxum, ziravorlar va tabga ko'ra tuz qo'shamiz. Keyin yaxshilab aralashtirib tashlaymiz. Endi garmdorlarimizning ichini farsh bilan to'ldirib chiqamiz.
Mana garimdorlarimizni qilib bo'ldik. Endi xamirga o'tamiz. Tayyor qatlama xamirimizni uzun liniya qilib kesib olamiz. Keyin garimdorlarimizni videoda ko'rsatilgandek xamir bilan o'rashni boshlaymiz. Endi somsalarimiz ustiga tuxum surib chiqamiz. Endi somsalarimizni ustiga kunjut sepib, 200 gradusda qizib turgan duxovkaga qo'yamiz. Birinchi 200 gradusda 15 daqiqa va undan keyin 170 gradusda 15 daqiqa pishirib olamiz. Somsalarimiz tayyor bo'lganda usti shunaqa chiroyli qizargan bo'lishi kerak. Mana somsalarimiz tayyor. Endi dasturxonga tortishimiz mumkin. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha!